Bugungi videoda man sizlar bilan Asiko obunachilar. Bugungi videomizda sizlar bilan man va Timur Escape Tsunami futbolistik degan zonani o'ynaymiz, obunachilar. Agar bu video yoqsa, kanalga like, obuna tugmasini bosib qo'yinglar. Videoni boshidan ham like, obuna tugmasini bosib qo'yinglar. Biz ozgina kuchayib olganmiz. Menda 71 million 985 ming 500 so'm, скорость im esa 70, obunachilar. Timur, salomlashib qo'ying. Yo, hammaga salom, do'stlar, sizlar bilan Timur, Asilbek Kut birinchi boshlab qo'yibdi. Xo'sh, obunachilar. Так, перерождение bu qilamiz, mayli. Voy, pulim 2000 bo'lib qoldi. Ne Lekin Asikoda 25 klik o'yinchi Ey, bor. ey, ey, 5 million pulim bor. Nima deyapsan u? 8 million pulim bor. Qizim, 9 million. Qizim. Xo'sh, obunachilar, bo'ldi. So'kinishni yo'q qilamiz va biz futbolchilarni olishga kirishib ketamiz. Mani yana скорость im 70 bo'ldi. Sizda qanaqa o'yinchilaringiz bor? Man da bilmadim, Maguire. Voy, Maradonani olishim kerak edi. Maguire eng ko'p pul beradigani 70 ga, 25 ga, boyna aytganingizdek. O, menga подарка ni oldim. Xo'sh, mana bu yerlarda men oxirigacha borishga harakat qilaman. Voy, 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 yashildan o'taman. Voy! Siz shu yerdamidingiz? Ha, men o'lib qoldim. Va, o'lishingiz aniq edi. Chunki men o'lgan joyda siz qanday qilib o'lmaysiz? Qarang. Ha. Voy, yana. Обычный dan o'lib qoldim. Обычный juda ham tez emas, endi tezroq kelar ekan. Oy, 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 hali ancha uzoqda. Медленно. Yana. Asika, o'lib ketdingiz. Oy, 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 olmadim. Ne? O'lmadingizmi? Yo'q. Hech kim meni o'ldira olmaydi. Nimagadir men juda ham sekin, siz mendan ancha tezroq yuguryapsizmi? Yaxshi, rahmat, Timur, meni urganingiz uchun. Ha, urolmaysiz. Urolmaysiz. Mana bu yerda 35 ga. Yo'q. Yo'q. Voy, obunachilar. Xo'sh, mayli. Hechqisi yo'q. Biz borib olamiz 35 ga. Biz uchun kerak. Eng muhimi 35 ga. Ul. Ay! Ha. Qoldim. Battar bo'ling. Men ulguraman, obunachilar. Ko'rganinglardek, men ulgurdim 35 ga. Tasavvur qilyapsizlarmi, obunachilar? Temur, sizga kerak emasmi? Asika uchun esa 25 kangizni bering. Yo'q, mayli, 3960 galikni beraman. Uni birinchi joyingizga urib qo'ying. Ha, bo'lmasa qo'ling. Uy, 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 44 gadan beradi ana endi. Bu nima? Подарка berdingizmi? Kim bu? Yo'qoling. Duezga ham sizni. Duel sizdan ko'ra yaxshiroq o'ynaydi. He, nima deyapti, obunachilar? Xo'sh, mayli, obunachilar, biz mana bu 25 galikni Temurga bermaymiz. Temur, umid qilib o'tirmang. Men hozir yana pullarim ko'payganicha brainrotlar olib kelaman va tezligim kuchaytirib, oxirigacha borishga harakat qilaman. Dueni kimga подарка ga beraveraman? Obunachilar, agarda men bilan yoki Timur bilan o'ynamoqchi bo'lsanglar, друзья tashlanglar. Biza qabul qilamiz. Albatta qabul qilamiz, obunachilar. Mani nikimni bilasizlar va Timurni nikini ham bilasizlar. Menimcha. Timur, nikingizni aytib yuboring. Agar adashib ketmasangiz. Timur 09 88 78. Timur 09 88 78. 88 78, obunachilar. Yozib olinglar. Maniki AC 17 NNK. Bilasizlar, obunachilar. Ikkita emas, bittagina S, obunachilar. Voy, mana buni yo'q qilaylik. Obunachilar, men juda ham uzoqroqqa keldim desam to'g'ri bo'ladi. Chunki yonimda. Necha ming kaliklar borligini bilasizlarmi, obunachilar? 45 kaliklar bor, obunachilar. Agar bularni olsam sekundiga, oy oy oy, juda ham ko'p. Voy, быстро. Yaxshiyam chiqmabman. Zakiska 20 aka. Nima? 48 kani ol. Qani 48 ka? Yo'q. 48 ka yo'q bo'ldi. 45 kani olamiz. Yo'q. Men Yo'q. ham o'ldim. Yo'q, obunachilar, biza tezroq borishimiz kerak. Temur yana o'ldi, bilib o'tiribman. Temurdan man ancha tezroqman. Voy, Temurda qanaqa narsa bor? Voy, tezlik qo'shadigan narsasi bor ekan. Mani olishga xayolimga kelmabdi. Tezroq, tezroq, tezroq. Yo, baby. Voy, mana shu yerda ekan-ku. Xo'sh, men pullarimni olaman va Men ham o'lib qoldim. Ha, battar bo'ling, Timur. Mana bu yerdan, bu qayerda edi? Narsalarni qayerdan olardi? Voy. Mana bu yerda edi-ku. Pushka 2 million. 20 million pulim bor, nimaga yo'q? Qani продать? Nimaga yo'q? Menda ikkita duel, mana bularni sotib yuborishimiz kerak. Va ana endi oldik, obunachilar. 115 millionga pulimiz yetmaydi, 100 ga pushkani ham olamiz. Ana endi biz juda ham tez yuguramiz, obunachilar. Temur kelyapti. Oldingizmi? Ha. Ana endi buni men olib ketaman. Ura, obunachilar. Yo, qaytarib, qaytarib. Yo'q. Voy, qani? Ha, qo'limda ekan. Yaxshi. Timur лох. Ha. Mayli, sizga 20, voy, 41 kami bu? Voy. Maguire ne 41 kalik qilib qo'yibman. Mayli, 3960 ga va 4,5 ming kaligini berib yuboraman. Rozi bo'lsangiz. Rozimisiz? Ha. Mang. Xo'sh, obunachilar, bunaqa yaxshilik ham qilib turish kerak. Timur, qanisiz? Qarang, o'zim shuncha yo'ldan olib kelganimni yana yaxshilik deb. Ha, yaxshilikka yomonlik deydilar-ku. Mang. Voy, o'zingdan ketganmisan? Ge, o'yinchini yo'q qilib qo'ydim, obunachilar. Mayli, bizga farqi yo'q. Yetishgan, agar sen barvaqt o'ynamaganingda yoki men sizdan oshib ketaman. Man перерождение qildim-u, shunda Men ham qildim. Siz necha marta qildingiz? Men pulim 70 million edi. Eng katta tezlikni olsam bo'lardi, 80 tezlikni. Hozir siz nechta mana tezlik bilan перерождение qilasiz? Manmi 80? Manisi 70. O, yaqin ekansiz-ku. Nimaga noliysiz? Noinsof. Noinsof sizsiz. Menga tekin olib kelayotgan narsamni to'g'riladi. Obunachilar, yaxshilikka yomonlik deganlaridek. Qaysi biri прыжок? Bizaga farqi yo'q, obunachilar. Bilasizlar-yu, nimasi qaysi biri bo'lsa, o'shani olib yuboraveramiz. Xo'sh, bistira. Voy, ana обычный. Xo'sh, tezroq, tezroq, o't, o't, o't. Voy, экстремальный. Ye boy, ye baby, obunachilar, bombosh. Voy, o'lib ketdi bechora. Xo'sh, qani, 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 qani. Yo'q, mana bu yerda 43 ga bor. Ana shuni olishga harakat qilaman, nima bo'lsa ham. Rafaelmi? Bilmadim. Yo'q, yo'q, yo'q. Yes, obunachilar. Mana bu yerda 80 ka. Yo, ma yo, obunachilar, nima gap? Yo, WhatsApp. Xo'sh, mana menda 80 kalik, bu bilan endi oxirigacha boramiz. Ura! Ana endi bizani, uy! Eng tezi kelyapti. Voy, ulgurishim kerak, ulgurishim kerak, ulgurishim kerak. Ulgurdim, obunachilar. Tabriklasanglar bo'ladi. Yo'qoling, Timur. Alam qilyaptimi? Oxirigacha borish kerak. Gapirib o'ynin. Nima ham derdik? Barakali bo'lsin deng, hech bo'lmasa. Barakasiz o'tsin. Nima deyapsiz? 205 katan sekundiga beradi. Ha ha. Battar bo'ling. Alam qilsin. Xo'sh, obunachilar, negadir ana endi oyog'im og'rib qoldi. Timurni qarg'adimda. Amin. Amin. Xo'sh, obunachilar. Так. Перерождение qilmaymiz. Xo'sh, Timur yana kelsin, uni urib, yana qimmatbaho futbolchisini o'g'irlab olamiz. Tezroq keling, Timur. Kuchingizdan foyda yo'qmi? Men baribir ham bo'lmayman. Xo'sh, obunachilar, negadir oyog'im og'riyapti. Voy, obunachilar, mayli. E'tibor bermaymizda, o'yinga chalg'ib ketamiz. U Timur, mana Sakamni 9760 galik qilibsizmi? Lukakuni ham adashmasam men beruvdim a? Yo'q, nima deyapsiz? Mayli, sizga bir yaxshilik qilsam qilibman-da. Maguire'ni berib yuboraman shundoq 65 ga. Maylimi? Menga farqi yo'q. Bizga ham farqi yo'q, obunachilar. To'g'rimi? To'g'ri bo'lsa kommentariyada plus belgisini va obuna tugmasini bosib qo'yinglar. Albatta bosib qo'yinglar, obunachilar. Oy oy oy, ana endi bizni tezligimiz 80. Ana endi bizdan zo'r yo'q, obunachilar. Ha ha. Xo'sh, bu yerda eng tezi kim? QD pul bo'yicha 1772 QD. Qidrillion ya'ni. Eng pasti Timur deb o'ylayman. Mendan ham pul kam chunki uni. Xo'sh, obunachilar. Biz ketdik, yo'l olamiz. O'lib qoldim yarim yo'lda. Xo'sh, obunachilar. Yana bir bazamga qarang. Bozingizda kim bor? Necha mingkalik? Necha mingka? 70. Voy, nima deyapsiz? Menda 205 kalik bor-u. O'shani birinchi bo'lib kimni urib olib keldingiz? Menda 80 ka. O'shani 205 ga qildim. Tuhmat qilmang, tuhmat qilmang, birodar. Xo'sh, obunachilar, ko'ryapsizlar, Timur tuhmatchi ekan. Qarang. Voy, nimaga oxirigacha borgandim, o'lib qoldim. Voy, obunachilar, bizani videoni tugatishga vaqtimiz bo'pti. Unda hammaga xayr. Kanalga like, obuna tugmasini bosib qo'yinglar. Agar video yoqqan bo'lsa, hammaga xayr.